çıxdı. Ay, uyudu. Sizlər takmadı mı? Özgə səyir Ali. Ay, polisi gül yama vurdu. Şunda qılıb, Andromeda'da mən, digən? Matichkini yo'limda uchga otdim. Unga dafanilkli yoqiq ekan. Ko'rmay qolma, kastrilka bilan avariya bo'ldim. Sherigim oynadan uchib chiqib ketdi. Endi sherigimni topishim kerak. Lekin seni bunaqa ahvolda ko'rsa, qitlab qolishar. Boshqa chiroq tushga kirishing kerak. Qanaqa dur? Nima deysan? Nima bo'lsa? Birinchidan o'xshamagansan, ikkinchidan qanaqasiga ikkita odam bir xil bo'lib yurishi mumkin. Ahmo, bo'lmaydi bu. Bo'lmadimi? Demak, любой jinsga kira olasan. Любойге. Amam gachi. Zaprosta qarab tur. Wow, Dilobar, bilasizmi, qanchadan beri bu kunni kutaman. Nima qilasiz hozir? Nima qilmoqchi bo'lding, ha? Nima qilmoqchi bo'lding? Qaytar, qaytar, qayt. Shunarsa, ish tur, seni bitta rasmga oling. Voy chiroyli qilib, xo'pmi? Qaruvchi, hech kim menga ishonmasligi mumkin. Tushunasanmi? Chiroyli emas. Nega ko'rsataman? O'g'rini o'g'ri urdi-da, ha? O'zlarcha. Ha, men o'g'ri bo'lsam, ikkinchisi bor menda. Quvin. Mani sherigim ko'rmadingmi? Men senga sherigini topishib yuboraman. Faqat maminga aylanib bera olasanmi? Oson-ku. Nima ona qarayapsiz? 5 minutga sanda ishim bor. Qanaqa ish? Qanaqa? I got you.